Qushlarga ne bo'ldi, qaygadir shoshgan? Nafratim sachratib daryodek toshgan. Xo'p desang, tepkilar haddidan oshgan. Odamlar o'zgargan zamon joyida. Qo'rqmasdan yolg'ondan tuzgan kasbini. Hozirin o'ylashar o'ylar nafsini. Tortinmay ojizdan olar qasdini. Zamon o'zgarmagan, hamon joyida. Uyalmay qilarlar yorga xiyonat. Nahot odamlarda qolmagan diyonat? Javob bermoqlik bor yaqin qiyomat. Zamon yomon dema, zamon joyida. Yetimning haqqidan qo'rqmaydilar hech. Yolg'onu hasaddan kechmaydilar hech. Afsus cheksa, foydasiz bo'lganida kech. Zamon o'zgarmagan, zamon joyida.